Xabaringiz bor, 2-jahon urushida fashistlar ustidan qozonilgan g'alabaning 70 yilligi munosabati bilan Toshkentning Qoq markazida g'alaba bog'i barpo etilgan. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan 2020-yilda bunyod etilgan ushbu maskan bugun mehmonlar, ziyoratchilar bilan gavjum. Mazkur bog'ning o'ziga xosligi shundaki, u yerda ajdodlarimiz ko'rsatgan jasorat namunalaridan qalbingiz g'ururga to'ladi. Shu bilan birga urush yillariga oid achchiq haqiqatlardan dahshatga ham tushasiz. 2020-yilgacha urush boshlangan paytda yurtimiz aholisi 6,551,000 kishini tashkil etgan va ularning 1,500,000ga yaqini urushda ishtirok etgan deb hisoblanar edi. Muhtaram yurtboshimiz tashabbusi va sa'y-harakati bilan bu ma'lumotlar yangilandi va O'zbekistondan 1,951,000ga yaqin kishi urushga safarbar etilgani aniqlandi. Demak, har 3 nafar o'zbekistonlikdan bittasi qo'liga qurol olib, fashistlarga qarshi jang qilgan. 2-jahon urushiga oid bo'lgan materiallar juda ham ko'p. 2-jahon urushiga oid bo'lgan hujjatlarni o'rganilar ekan, o'sha sobiq ittifoqga kirgan ko'plab mamlakatlarni, demak, 2-jahon urushidagi g'alabaga qo'shgan hissasini ko'rish mumkin. Lekin afsuski, ko'pincha mana shu boshqa ittifoqdosh mamlakatlarni, jumladan Markaziy Osiyo mamlakatlarini yoki O'zbekiston vatanimizni 2-jahon urushiga oid bo'lgan g'alabada hissasi kamroq gapirilgan, kamroq ko'tarilgan, ko'p yillar aniq bir raqamlarni deylik o'zigina kifoya qilib qolingan. 2019-yilda mana 2-jahon urushida qozonilgan g'alabani 75 yilligini nishonlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 4495 sonli qaroriga ko'ra ko'p ishlar qilindi. Jumladan arxiv ish sohasida ham maxfiy hujjatlarni maxfiyligidan chiqarish masalasi ko'tarildi. Bu nima beradi? Birinchi navbatda oldingi o'rganilgan hujjatlarni ichida olimlar, tarixchilar, deylik izlanuvchilar o'rganayotgan, ularda bitta to'siq bo'lardi, maxfiy hujjat bor. Bu hujjatda maxfiylik grif bor, endi uni o'rganib bo'lmaydi. Demak, qolgan faktlarni, voqealarni solishtirish, qiyoslash, tahlil qilish uchun imkoniyatlar cheklangan edi. Endi mana shu 2-jahon urushiga oid bo'lgan ba'zi hujjatlar deylik, 100% bo'lmasa-da, aksariyat hujjatlar maxfiylikdan chiqarilar ekan, bu yerda yangi faktlarni ko'rishimiz mumkin. Mana misol uchun men sizga aytaman. Hujjat 1941-yil aprel oyidan 1942-yil may oyiga qadarli, demak, ishlab chiqarilgan mahsulotlarni, ya'ni O'zbekistondan ishlab chiqarib frontga yuborilgan mahsulotlar soni. Samolyotda o'zi 92 ta samolyot. Minomyotlarni o'zi 2000-3000 dan ziyod minomyotlar. Qurol aslahalarini bo'yicha o'sha ba'zi bir hujjatlari bor, shunaqa maxfiylikdan chiqarilgan hujjat. Birgina 1942-yil aprel oyidagi o'sha chiqarilgan qurol yaroq o'sha o'q-dorilarni soni keltirilyapti. Ishonasizmi? Minglab, minglab, bir o'nlab yoki yuzlab emas, minglab o'q-dorilar, minalar, deylik, askolichni minalar, deylik, o'q-dorilar. Biri bu xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish. Bizga bugungi kungacha noma'lum bo'lgan 158 mingdan ortiq vatandoshlarimizning taqdiri bilan bog'liq voqea va ma'lumotlarni mana shu xorij davlatlarda, ya'ni Moskvadan to Berlingacha bo'lgan front chizig'ida atrofida joylashgan barcha qabristonlar, yodgorlik majmualari, konsentratsion lagerlar, o'sha urush chizig'i o'tgan barcha jangohlardagi mavjud muzeylar, maktablar,
ilmiy tadqiqot markazlari, oliy dargohlar professor o'qituvchilari hamda mana shu ular yordamida ularni aloqa tiklash va memorandumlar imzolash va biz ularga xizmat safariga borib, ulardagi mavjud materiallarni aniqlab, biz mana shu O'zbekiston bugungi muzeyimizdagi mana shu ekspozitsiyalarni yanada boyitish, ya'ni 158 mingga yaqin betarak ketgan vatandoshlarimiz taqdirlarini aniqlash eng asosiy maqsadlarimizdan biri hisoblanadi. Olovli urush yillarida ona yurtda qolib, vatan himoyasi uchun o'z hissalarini qo'shgan keksa kishilar, ayollar va bolalar, hamma narsa front uchun. Hamma narsa g'alaba uchun deya front ortida ulkan zahmat chekdilar. Eng asosiysi, ular jang maydonlariga katta miqdorda qurol-yaroq, oziq-ovqat, kiyim-kechak, dori-darmon va boshqa zarur mahsulotlarni yetkazib berishgan. II jahon urushida O'zbekiston nafaqat o'zini farzandlarini urush frontlariga yubordi. Bevosita O'zbekistonni g'alabaga qo'shgan hissasi bu bevosita front orti bilan ham bog'liq edi. Ma'lumki, urush boshlangandan keyin osha umumiy oladigan osha O'zbekiston Sovet Ittifoqi tarkibiga kirardi. Butun mamlakatda iqtisodiyotni harbiy izga ko'chirish jarayoni boshlanib ketdi. Nima uchun? Chunki dushman bosib olayotgan hududlar vayron bo'ldi. U yerdagi ishlab chiqarish salohiyati yo'qqa chiqdi. Shu ma'noda aytadigan bo'lsak, juda ham ayniqsa 41-yilda ikkinchi yarmi, 1942-yilda boshlarida O'zbekistonda o'sha butun Sovet Ittifoqi bo'yicha, jumladan O'zbekistonda ham armiyani, harakatdagi armiyani, jangchilarimizni qurol-yarog bilan ta'minlashda juda ham katta rol o'ynadi. Toshkent shahrini o'zida aytib o'tgan muddatimda 61gina o'sha 63 ga yaqin korxona harbiy izga o'tkazildi. Ular front uchun kerak bo'lgan qurol-yarog, aslahalar, oziq-ovqat, harbiy kiyim-kechak berishdi. Shu bilan birga O'zbekistonga 151 ga yaqin boshqa hududlardan korxonalar ko'chirib keltirilib, bu korxonalar ham O'zbekistonda harbiy izga o'tkazilgan korxonalar bilan bir qatorda harbiy mahsulotlar ishlab chiqara boshladi. Birgina, endi shu 151 tadan birgina aytishim mumkin, o'sha 84-chi sonli zavod urush yillarida Moskva viloyatining Himki shahridan ko'chirilganligini ko'rishimiz mumkin edi va Toshkentga kelib, qisqa muddatda 2,5 oy, 3 oy muddat ichida bu zavod ishga tushirildi. Aslida Himkida 4 yilga yaqin davomida qurilgan zavod shu qisqa muddatda qilindi. Respublika hukumati ularga moddiy jihatdan yordam berdi. Aholini o'sha safarbar etib, ishchi kuchini ta'minladi va shu zavod urush yillarida PS-84 yoki uni harbiy modifikatsiyasi 2 samolyotini chiqargan holatda urushga 2,5 mingga yaqin samolyot yetkazib berdi va shu jumladan Andijon shahridagi 154-chi zavod ham aviamotorlar ishlab chiqarib, urush yillarida taxminan 17 mingga yaqin aviamotorlarni boshqa korxonalarga yetkazib berdi. Shu o'rinda yana o'sha qishloq xo'jaligini, boshqa sanoat, xalq xo'jaligi tarmoqlarini ham ta'kidlashimiz kerak, chunki ayniqsa qishloq xo'jaligiga e'tibor beradigan bo'lsak, qishloq xo'jaligi xodimlari juda ham bir qiyin sharoitda, texnika yetishmasligi, erkaklarni uyushga ketgan sharoitida ayollar, bolalar asosan iborat bo'lgan bu ular yerlarga ishlov berib, oddiygina belkurak, zambillar bilan kanallar qazib, misol uchun Shimoliy Toshkent kanali va 10dan ortiq kanallar qazigan holatda kartochka tizimiga qishloq aholisi o'tkazilmagan, shunday bo'lsa ham o'zlarini bir juda ham kam qiynagan holatda mehnat zafarlariga erishdi va o'zini matonatli mehnati bilan g'alabani yaqinlashtirishdi. O'zbekistonni hissasi deb gapirilganda avvalroq qishloq xo'jalik mahsulotlari deb gapirilgandir balki. Balki oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilgandi yo'g'imda emas. Bu yerda tikuvchilik mahsulotlarini ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha askarlar uchun gimnastyorkalar deymizmi, fufaykalar deymizmi, issiq naskilar deymiz. Shulardan boshlab, demak, o'q-dorilargacha turli sohalarda barchasi mana deylik O'zbekistonga to'g'ri bir qancha sanoat korxonalari ko'chirib kelgan, lekin u yerda kim ishladi degan savol qo'yiladi. 5 million aholidan yarmisi urushga ketgan bo'lsa, bu yerda qariyalar, ayollar, yosh bolalar qolgan bo'lsa, tabiiyki, traktorga o'tirganlar ham ayollar bo'ldi. O'sha zavodlarga ishlaganlar ham ayollar va yosh bolalar bo'ldi. Ko'ramiz mana shu
yerdagi foto hujjatlarini ko'rganimizda biz yosh bolalar, demak o'sha zavod stanoklarining ustida turib, o'sha o'q-dori yasayotgani yoki qurol-yarog' yasayotgani yoki tikuvchilik ishlarini bajarayotganini bevosita guvoh bo'lishimiz mumkin. Bu unda qaraganda tushungan odamga juda ham og'ir mashaqqatli, 8 soat ishlamagan. Ya'ni cheklanmagan miqdorda o'sha dam olishga vaqti bo'lmasdan endi qanday ayol kishi yoki yosh bola u sutkalab ishlashi mumkin. Yana o'sha paytda ham ularga normadan ortiqcha oziq-ovqat berilmagan. Qandaydir kichik normada, ya'ni azdur ma'noda juda ham oz miqdorda oziq-ovqat berilgan, o'shanda ham kuch topib, hamma narsa front uchun, hamma narsa g'alaba uchun bo'lgan. Bu ham bo'lsa o'sha vatanimizga o'sha yovuz kuchlarni u sharqdan bo'ladimi, g'arbdan bo'ladimi, qaysi tomondan kirib kelishidan qat'iy nazar shu deylik fashizm, militarizmni O'zbekistonga vatanga kirib kelmasligi uchun haqiqiy vatan uchun bular o'zlarini o'sha hissalarini qo'shganlar. Jangda qo'shgan hissalarini bu jangchilarimizni endi o'sha deylik Mamadali Topvoldiyevdan olaylik agar o'sha deylik Belarusiya o'rmonlarida yoki Berlingacha borgan o'zbek jangchilari qaysidir joylarda olib qaraydigan bo'lsangiz hujjatlarda albatta o'zbek jangchilarini qahramonlik bilan haqiqatdan ham qahramonlik bilan jangga yorug' yuz bilan vatan uchun xalqim uchun deb kirganini ko'rish mumkin bo'ladi. Ikkinchi jahon urushi davrida front ortida mehnat qilgan va bugun Shukronali keksalik gashtini surayotgan otaxonlarning so'zlariga quloq tutsangiz, ularning hikoyalari ertakdek tuyuladi. Aslida yuraklarni larzaga soluvchi bu so'zlar tarixning achchiq haqiqatidir. Urush boshlandi, urush boshlangandan keyin o'qituvchilarimiz hammasi erkaklardan edi, armiyaga ketishdi. Keyin maktab yopilishga majbur bo'ldi. Maktab yopilgandan keyin maktabdagi boshlang'ich sinflarim boshqa maktablarga o'tkazildi. Yuqori sinf o'quvchilari esa biroz tarqatildi. Ba'zi birlari o'sha zavod 84-chi zavodning filiallariga kirdi. Bir xillari artilda ishladi, bir xillari fabrikaga kirdi. Bize ise üç kişi kalkozda işledik. O şu vaxtlarda ben 12-14 yaşlar atrafıydı. Şimdi ağırdı o vaxtlarda. Mesela az avukat meselesi hem kıyım bugün. İş vakti de işleş hem kıyım bugün. Kiralay uç kalardı. O şeyden vaxtlarda hadi şeham yakıp işlerdik. Bana başa kalamına hayat kıyam bir. Uruş vakti de uçak etken kıyınçiliğiyle bugün. Oziq-ovqat masalasi yetishmagan. U vaqtlarda zaborni talon bo'lganda u kesib olgan, kesib qo'yilgan. Shart-shart kesib oladi deb bo'ldi 300 grammdan. Agar 3ta zaborni olib chiqsa 900 gram non berardi. Burka non. O'lganlardan ko'plarida mana mahallalarimizda bor edi. O'lganlarga qora xat kelgan. A bizi okamiz 1941 yılda ketib bizvesin propal degan qog'oz kelgan 42 yılda 41 yılda o'shamdan minakin bizvesi yo'q. Demak na hayoti bor, na boshqasi bor, na pleninga tushgani bor, boshqasi yo'q. Bedara yo'qolgan. A ota-ona o'tganda yig'lab degan ko'ramiz ekanmiz, qayoqqa ketgan, qayerda yuribdi? Deb. A oxiri o'layotgan vaqtlarda ham men o'g'limni ko'ra olmadim, kelasini ham rozi-rizolik tilash olmadim deb vafot qilishganda. Erta kasallanish juda ko'p bo'lgan, shamollash kasalligi bo'lgan, bo'g'ma kasalligi bo'lgan, yo'tal holatda bo'ladigan, o'pka kasalliklari kuchaygan. Ba'zi birlarda yanaki mana rak kasalliklari kuchaygan. Bizani ikkita opamiz o'sha rak kasalligi bilan oshqozon raki bilan vafot qildi. Urushdan keyin o'sha hammasi nimada oziq-ovqatlari yaxshi bo'lmaganligini, kerakli dori-darmonlarni yetarli darajada bo'lmaganligi oqibatida.
İkinci Jahon Urushida jang o'chog'iga aylangan ülkelerden jonajon O'zbekistonimizga 1 million 500 ming kishi, jumladan 250 mingdan ziyod begunoh bolalar evakuatsiya qilingan. Mehradaryo xalqimiz ularning barchasiga chinakam mehr va e'tibor ko'rsatib, so'nggi burda nonini ham ular bilan baham ko'rib, yuksak insonparvarlik fazilatlarini namoyon etgan. Urush davri ocharchiligi va urushdan keyingi ocharchilik davrini ko'rgan odamlar tinchlik paytida bir burda nonning ham qadriga yetishni juda ko'plab gapirishardi. Mana hozirgacha mana 2-chi jahon urushi davr bolalari bo'lsin, nafaqat o'sha urush qatnashchilari, o'sha davrdagi deylik front ortida mehnat qilganlar yoki yosh bola bo'lganlardan eshitsangiz, albatta har bitta nonni ushog'i ham non deb qadrlab o'sha davrdagi o'sha ocharchilikni ko'z oldidan o'tkazganlik uchun, urushdan keyingi og'ir yillarni o'z boshidan o'tkazganlik uchun bugungi kundagi o'sha mamlakatimizdagi tinchlik, osoyishtalik, xalqona til bilan aytganda to'kinlik, sochinlikni qadriga yetishni o'rgatishadi. Ular ana shu har bitta o'sha topilayotgan ne'matni shukronasiga o'sha shukrona qilish, tinchlikni qadriga yetish va mamlakatni ravnaqi uchun yana ko'proq mehnat qilishga biz yoshlarni va umuman o'quvchi yoshlarni, demak, doimiy o'sha mana shu yo'lda ularga ko'mak berib, maslahatlarini, nasihatlarini berib boradi. Urush millatlar boshiga qanday ko'rgiliklarni solgani kinofilmlarda, suratlarda hamda o'sha davr kishilarining xotiralarida saqlanib qolgan. Bunday ma'lumotlarni bugungi yosh avlodlarga yetkazishda O'zbekiston kinofotofono hujjatlari milliy arxivining o'rni beqiyosdir. Urush davri aynan bizning ajdodlarimizga qanchalik og'ir bo'lganligi, aynan qanchalik bu urush davrida ota-bobolarimizni qanday mashaqqatlardan kechib o'tganligini mana shu arxiv hujjatlarida ko'rishimiz mumkin. Bizni shu kino hujjatlarimiz yoki foto hujjatlarimiz orqali aynan haqiqatdan shu raqamlar asosli ekanligini benihoya ko'rishimiz mumkin. O'sha davrda haqiqatdan ham ayniqsa ayollarimizga juda ham qiyin bo'lganligi sababi shu front ortidagi xizmat qiluvchilar asosan bizda ayollar bo'lgan. O'sha aynan frontga yetkazilishi kerak bo'ladigan barcha xomashyolar, kiyim kechaklar bo'ladimi, barchasini ayollarimizni shuning ustida ishlaganligini mana shu arxiv hujjatlarida ko'rishimiz mumkin. Demak, bu hujjatlarimizni shu davrgacha asrab, avaylab kelishimiz asosiy sabablardan biri hozirgi yetishib kelayotgan yosh avlod o'sha davrni o'zini ko'zi bilan ko'rishi, o'sha davrga bir tushishi, o'sha davrni bir his qilishiga olib keladi. O'zbekiston kino fotofono hujjatlari bir arxivi 1943-yilda tashkil topgan bo'lib, O'rta Osiyodagi yirik, O'zbekistondagi yagona arxivdir. Unda saqlanib kelinayotgan kino fotofono hujjatlar juda ham noyob va qimmatli bo'lib, ulardan bitta temani oladigan bo'lsak, 2-chi jahon urushiga taalluqli bo'lgan foto, kino, fono hujjatlarimiz mavjud bo'lib, ulardan to urush boshlangandan tamom bo'lgunicha aks ettirilgan. Mana urush boshlangan 1941-yilda Usmon Yusupov ovozli hujjatimiz borki, o'sha e'lon qilganlar, urush boshlandi deb aytilgan. Undan keyin urushga ketilayotgan jarayonlari, frontga o'z ixtiyori bilan ketayotgan yosh ular, keyin ayollar, ayollardan snayperchi ayolimiz Zebo G'aniyeva, keyin xirurg Muqaddam Ashrapovlar aks ettirilgan. Yana ayollarga ham juda ham ko'p og'irliklar tushgan, frontga oziq-ovqat yetkazib turishgan, yosh bolalarga qiyin bo'lgan vaziyatlarda yosh bolalar ham mehnatga berilishgan. Yana vayron bo'lgan shaharlardan bolalarni evakuatsiya qilingan. Evakuatsiya qilish jarayonida o'zbek ayollari uy xo'jayinsiz o'sha bolalarni boqib olib o'z tarbiyaligiga olishgan. Har xil millat vakillari bo'lgan, onani mehri kuchlilik qilib, ular bitta o'sha O'zbekiston farzandi bo'lib ketishgan. Undan keyin mana shu urush tomon bo'lganda kutib olish jarayonlari ham aks ettirilgan bizning filmlarimizda. Undan keyin har yili tadbirlarimiz bo'lgan. O'shanda
urushda qatnashganlar taqdirlangan jarayonlari ham bizda aks ettirilgan video hujjatlarimiz, foto hujjatlarimiz mavjud. Zokirova turmush o'rtog'i vafot etgach, yolg'iz o'zi 5 o'g'il, 1 qizni tarbiyalab voyaga yetkazgan. Urushda Isoqjon, Ahmadjon, Muhammadjon, Vahobjon, Yusufjon kabi 5 azamat o'g'lidan judo bo'lgan. Uning 4 kelini beva, 5 nabirasi yetim bo'lib qolgan. Hech shubhasiz ushbu yodgorlik butun xalqimiz ayniqsa yoshlarimiz uchun qutlug' ziyoratgohga oila, sevgi, muhabbat, vafo va sadoqat timsoliga aylanib qoldi. Shu kungacha 2-chi jahon urushidagi O'zbekistonning g'alabaga qo'shgan hissasini to'liq bir aks ettirib beruvchi bir majmua yo'q edi. Bizning muzeyimiz yo majmuamiz mavhum emas. Bu yerda har bitta ekspozitsiyaning har bitta, demak, o'sha yaratilgan, deylik, majmuaning yaratilgan installyatsiyalarning shaxslari bor, ularning nomlari bor. O'sha g'alaba bog'idagi, deylik, o'sha Zulfiya Zakirova bu tarixiy shaxs. Bu, demak, yashab o'tgan o'shaning, demak, farzandlari va ularning, demak, avlodlari hozirgi kungacha mana yashab turganlari bor. Va, demak, o'sha muzeyimizdagi har bitta ekspozitsiyada o'sha qaysi bir jangni olmaylik, o'sha jangdagi, demak, qatnashgan o'zbekistonliklar to'g'risida ma'lumotlar bor u yerda. Ularning fotosuratlari, ko'rsatgan qahramonliklari, ularga o'sha berilgan orden, medallar, o'sha ashyoviy hujjatlar, rasmiy hujjatlar bilan o'sha jangda u ishtirok etganligi va yuksak, demak, qahramonlik namunalarini aks ettirganligi bu bizga albatta faxr iftixor tug'diradi. Men o'ylaymanki, hali bu yerga ko'p yoshlarimiz tashrif buyurishadi va ular ham shu narsaga amin bo'ladi. Ular shu aynan shu davrga taalluqli bo'lgan ma'lumotlar bilan qiziqishadi, o'qishadi va xalqimizning buyuk xalq ekanligiga amin bo'lib borishadi. 2-chi jahon urushida O'zbekiston juda katta talofatlar bilan chiqqan. Front orti, shu bilan birgalikda frontlardagi ko'rsatgan o'zbekistonliklarning qahramonliklari beqiyos. Ushbu qahramonliklarni xalqimizga doimiy ravishda yetkazib borish to'liq natijamiz emas. Biz hali juda ham ko'plab bizning qahramonlarimiz bor, nomlari noma'lum bo'lib turayotgan. Ushbu qahramonlarimiz to'g'risida biz izlanishlar olib boramiz va ular to'g'risida kitoblar chop etib, demak, internet sahifalarimiz orqali, shonsharaf.uz saytimiz orqali ma'lumotlar berib boramiz. Alohida ta'kidlash joizki, 2-chi jahon urushi g'alabasidan so'ng davlatlarning qayta tiklanishi ham oson bo'lgani yo'q. Jonajon O'zbekistonimiz urushdan keyingi yillarda ham ko'plab mashaqqatlarni boshdan kechirdi. Vatanimizdagi o'sha urushdan keyingi davrdagi iqtisodiy tanglikni bevosita oilalarda ko'rishimiz mumkin. Albatta, tinchlik bu katta ne'mat va o'sha g'alabani qozonishini o'zi insonlarga bir katta bir ruh bag'ishlagan. Ya'ni endi o'sha mamlakatni, tinch mamlakatni yuksaltirish, bu yerdagi o'sha bunyodkorlik ishlarini tashkil etish va mamlakatni iqtisodiyotini tiklash uchun barcha birdek harakat qilgan. To'g'ri, 2-chi jahon urushidan qaytgan yigitlar, deylik, erkaklar hammasi ham, deylik, o'sha
sağlam bulup kayıtmayan, kupları uruştan nogiron bulup kayıtkenligini ve o şeyinde nogiron adamını, yani o şey sanat korxonalarda, kışlak hocalıkta tolakonli işleşge toskınlı kılgın. Lekin şunu diye bulsa da, ayollar buladı mı, kariyeler, yaşlar bulan, hamma birdek bulup, şu memleketimizde, demek yana da o şey tinçlik üçün, kuraşı, iqtisadiyatını kurtarış üçün, birgelikte, demek, hareket kılgınlar. Urush shunchaki bahs yoki tortishuv emas. Unda qonlar, unda jonlar, unda achchiq ko'z yoshlar va sho'rliklar, xo'rliklar bor. Shunday ekan, bugungi tinchlikka shukrona qilib, kundan-kunga ravnaq topib, yuksalib borayotgan yurtimizga loyiq farzand bo'lib, uning taraqqiyoti uchun munosib hissa qo'shish har birimizning vatan oldidagi burçımız hesaplanadı.